Какой тяжелый бой. Мне казалось, что все идет к тому, что ты уступишь в этом бою. И Марселен получил травму, но это твоя победа. И ты ее заслужил. Народ ждет твоих слов. Assalomu alaykum, O'zbekiston! Yo. Assalomu alaykum, O'zbekiston! Assalomu alaykum, yaqinlarim, birodarlarim. Qozog'iston bovurlarim. Rahmat sizlarga. Maniki bizaga mehmon bo'lib raqibimiz keldi. Mani kechiringlar, o'zbekcha mushtlardan urib nokaut qilib qo'ydim. Xudo xohlasa, bu boshlanishi. Oddiy qishloqdan eshak minib, qo'y boqib yurgan yigitni qiladigan ishlari. Bu hali davr davom etadi. Bu davrda hali farzandlariga aytib beradi insonlar. Oddiy qishloqdan kissasida bir so'm puli bo'lmay, ko'chalarda och, xor, zo'r, do'stdan kuyib, sevgidan kuyib, aka ukadan kuyib, bor dunyo qiyinchiliklari ko'rib, to'xtamasdan dadil davom etib, mana shu davraga kelib dars davom etadigan o'zbegimda o'g'loni bo'ladi. Saturn. Endi bu gapni aytmasam bo'lmaydi. Qashqadaryo, Surxondaryo! Ey, tandir go'shtini yeganlar shunaqa baqiradimi? Davay, Surxash! Ha, bu boshqachani endi. Jigarlarim, Surxondaryo, Qashqadaryo hokimlariga alohida rahmat. Shavkat Miromonovich Mirziyoyev, rahmat yurtimizda tinch, osuda shunaqa sharoitlar yaratib berganingiz uchun. Rahmat hammaga. Ana endi boshladik bo'lmasa. 8-aprel mani dadajonimni tug'ilgan kuni edi. Men bir 7 yil oldin uydan chiqib ketib, sho'xliklar qildim. Otajonimni bir norozi qilgan joylarim bo'ldi. Bir tug'ilgan kuniga bir sovg'a olib bora olmadim. Otajonim, qirolim, mani kechiring. O'g'lingiz ana endi siz uchun harakat qilyapti. Onajonim, jannatim televizorda orqasidan qarab o'tiribdi. Bizning uyimiz oddiy loytom. Hali men uni qasr qilaman. Shuni izidan ketaman. Otajon! To'g'ri, mani mashinam kredit. Otajonim mashinani yaxshi ko'radi. Otajonim mashinani yaxshi ko'radi. Pravasi yo'q. Otajonim, Spark muborak! Ana endi bez prava borib gulyat qilasiz, gayi to'xtatsa, Saturnda otasi bo'laman deysiz. Mana bu boshqacha bo'ladi. Xudo xohlasa sizga mojna. Men siz uchun tog' bo'laman. Siz meni shu darajaga olib keldingiz, otajonim, qirolim. Bo'rini o'g'li bo'ri bo'ladi. Qirolni o'g'li qirol bo'ladi. Bu boyda nimaga